Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. 6-sinfda matematika darsini boshlaymiz. Darsga tayyorlanib olgan bo'lsangiz, bugungi mavzuni yozib oling. Koordinata to'g'ri chizig'i, musbat va manfiy sonlarni son o'qida tasvirlash. Siz bilasizki, termometr tik holatda ko'rsatilgan va undagi, demak, 0 dan yuqorida musbat sonlar, 0 dan pastda esa manfiy sonlar joylashganini yaxshi bilasiz. 0 dan yuqorisi sizga ma'lum bo'lgan son nurini ifodalaydi, chunki siz uni 5-sinfdan yaxshi o'rganib olgansiz. Nurda, nurning uchiga 0 qo'yib va o'ng tomonida sonlarni joylashtirgan edik birlik kesmalar yordamida. Bunda ham xuddi shu kabi birlik kesmalar kiritilgan va sonlar shkalasi keltirilgan. Endi mana shu termometrni gorizontal holatda qo'yadigan bo'lsak, 0 dan o'ng tomonda musbat sonlar, chap tomonida esa manfiy sonlar joylashgan bo'ladi. Masalan, gorizontal holatdagi to'g'ri chiziqni biz musbat yo'nalishini chapdan o'ngga tomon deb hisoblash qabul qilingan, shunday hisoblaymiz. Vertikal holatdagi chiziqda esa pastdan yuqoriga qarab yo'nalishni musbat yo'nalish deb hisoblaymiz. Berilgan nurda O nuqtani belgilab oladigan bo'lsak, mana shu O nuqtadan o'ng tomonda, ya'ni musbat koordinata nuri hosil bo'ladi. Chunki berilgan nuqta, to'g'ri chiziqda olingan nuqta uni ikkita nurga ajratadi. Shundaymi? Demak, o'ng tomonida bitta nur hosil bo'ldi. Bu nur musbat koordinata nuri ekan. Chap tomonda hosil bo'lgan nur esa manfiy koordinata nuri deyiladi. Mana bu yo'nalish, ya'ni chapdan o'ngga yo'naltirilgan yo'nalish musbat yo'nalishni bildiradi. Unga qarama-qarshi yo'nalish esa manfiy yo'nalish hisoblanadi. 0 esa sanoq boshi. Ko'rib turganingizdek, O nuqtamiz 0 soniga mos keldi. Mana biz mana shu nuqtadan boshlab birlik kesmalarni joylashtirib olamiz. E'tibor bering, o'ng tomonga ham, chap tomonga ham birlik kesmalarni joylashtirib oldik va o'ng tomonga musbat sonlarni joylaymiz. 0, 1, 2, 3, 4, 5, ya'ni 0 dan o'ng tomonga mana shunday qilib ketma-ketlikda joylashtirib chiqishimiz mumkin. Chap tomonga esa -1, -2, -3, -4, -5 va hokazo mana shu ko'rinishda joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Va bunda to'g'ri chiziq unda tanlangan sanoq boshi, yo'nalish va birlik kesmalar bilan birgalikda koordinata to'g'ri chizig'i deyilar ekan. Koordinata to'g'ri chizig'ini mana yasashni o'rganib oldingiz. Endi esa O nuqtaga 0 soni mos kelganligi uchun O nuqtaning koordinatasi 0 ga teng deb aytiladi. Va mana bu ko'rinishida O nuqta O qavs ichida 0 kabi yozib qo'yamiz. Ya'ni O nuqtaning koordinatasi 0 ga teng. Siz musbat natural sonlarni, musbat sonlarni son nurida koordinatasini aniqlashni 5-sinfda o'rgangan edingiz. Mana bu 6-sinfda, demak, siz musbat va manfiy sonlarni koordinatasini aniqlashni va mana koordinata to'g'ri chizig'ini ham o'rganib olasiz. Koordinata to'g'ri chizig'ida nuqtaning koordinatasi deb shu nuqtaga mos keladigan songa aytiladi. Masalan, A nuqtaga qaysi son mos keldi? -3. B nuqtaga qaysi son mos keldi? 1. D nuqtagacha 4. Demak, A nuqtaning koordinatasi -3. Mana bu ko'rinishda yozamiz. A qavs ichida -3. B nuqtaning koordinatasi 1. B qavs ichida 1. D nuqtaning koordinatasi 4. D qavs ichida 4 ko'rinishida yozib qo'yamiz. Masalan, koordinata to'g'ri chizig'ida 5 soniga mos keluvchi nuqtani belgilang. Bu masalani mana bu ko'rinishda ham ifodalashimiz mumkin. Koordinata to'g'ri chizig'ida koordinatasi 5 ga teng bo'lgan nuqtani toping. Demak, ikkala masalani mazmuni ham bir xil. Biz mana belgilab oldik, ya'ni koordinata to'g'ri chizig'ini chizib ifodalab olamiz va
bu yerdan koordinatasi 5 bo'lganligi uchun u musbat son va 0 dan 10 tomonda joylashgan bo'ladi. Shuning uchun ham koordinata to'g'ri chizig'ini chizayotganimizda asosan 0 va 0 dan 10 tomondagi qiymatlarni yozib olishimiz mumkin bo'ladi. Va biz 0 dan 5 birlik o'ngda joylashgan 5 soniga mos keluvchi nuqtani belgilab oldik. Mana shu nuqtaning koordinatasi 5 ga teng. Uni biror katta harf bilan belgilab qo'yishimiz mumkin. Masalan, A nuqta. Keyingi masala. Koordinata to'g'ri chizig'ida koordinatasi -3 ga teng bo'lgan nuqtani toping. Buning uchun -3 bo'lganligi uchun u 0 dan chap tomonda joylashgan bo'ladi. Shuning uchun ham biz o'zimizga kerakli bo'lgan koordinata to'g'ri chizig'ini qismini olib olishimiz mumkin. Mana 0 nuqta va chap tomondagi manfiy sonlarni yozib oldik. Qolganlari bizga shart emas. Shuning uchun endi -3 ni belgilaymiz. Ya'ni 0 dan 3 birlik chapda joylashgan -3 soniga nuqta qo'yamiz. Mana shu nuqta, demak, koordinatasi -3 ga teng bo'lgan nuqta ekan. Uni ham biron harf bilan belgilab qo'yishimiz mumkin. B, B nuqtaning koordinatasi -3 ekan. Shu ko'rinishda, demak, siz ham masala shartiga ko'ra koordinata to'g'ri chizig'ini butun to'g'ri chiziqni qamrab olishni iloji yo'q. Shuning uchun kerakli qismini yozishimiz mumkin ekan. Endi darslikdagi masalalarga o'tishimiz mumkin. 701-masala. 69-rasmda tasvirlangan A, B, C, D va E nuqtalarining koordinatalarini yozing. Mana 69-rasm ham tasvirlangan, darsligingizda ham mavjud. Bu yerda A nuqta, B nuqta, C, D va E nuqtalar keltirilgan, ularning koordinatalarini yozishimiz kerak. Sizga menimcha bu topshiriq qiyinchilik tug'dirmasa kerak. Siz allaqachon boshlagandirsiz, shundaymi? Qani A nuqtaning koordinatasi necha ekan? -5 yozdingizmi? B nuqtaning koordinatasi nima deb o'ylaysiz? -4 va -3 o'rtasida turibdi. Mana shu butun sonlar o'rtasida joylashgan ekan, demak u -3.5. Tag'in adashib 4.5 deb yozib qo'ymang. Aksincha 4 chap tomonda, -4 chap tomonda, -3 o'ng tomonda, shuning uchun ham -3.5 bo'ladi B nuqtaning koordinatasi. Endi C nuqtaning koordinatasi -1 ekan. D nuqtaning koordinatasi barakalla +1. Plusni yozmasak ham bo'ladi. E nuqtaning koordinatasi +3. Demak, 3 deb yozishimiz mumkin. Chunki musbat sonlarning ishorasi plus ekanligini bilib oldingiz, uni yozmasak ham bo'ladi. Lekin manfiy sonlarning ishorasini albatta yozishimiz shart ekan. Keyingi masalaga o'tamiz. 702-masala. Koordinata to'g'ri chizig'ida A -4 nuqtani belgilang. A nuqtadan birinchisi o'ngda 3 birlik masofada yotuvchi B nuqtani belgilang. İkincisi, chapda 2 birlik masofada yotuvchi S nuqtani belgilang. B va S nuqtalarining koordinatasi nimaga teng? Ularni yozing. Keling, avval A nuqtani belgilab olamiz. Mana belgilab oldik. Biz koordinata to'g'ri chizig'ini avval chizib olamiz. Bunda 0 nuqtani qo'ying va birlik kesmalarni kirgizing. O'ng tomonga va chap tomonga, demak 0 dan o'ng tomonga musbat butun sonlarni, chap tomonga esa manfiy butun sonlarni joylashtirib oling va -4 nuqtani belgiladik. A nuqta. A nuqtadan, demak, nechchi birlik edi? 3 birlik o'ngga siljitishimiz kerak. Mana nuqtani siljitamiz. 3 birlik o'ngga keldi va u B nuqta edi. B nuqtaning koordinatasi nechiga to'g'ri keldi? -1 ga. Endi ikkinchisi, mana shu nuqtani 2 birlik chapga surishimiz kerak edi. 2 birlik chapga suramiz. Buning uchun nuqtani -6 ga olib kelishimiz kerak ekan. Va bu yerda qaysi nuqta hosil bo'ldi? C nuqta.
S noktaning koordinatasi minus 6 ga teng bo'ldi. Demak, masala shartiga ko'ra biz nuqtani 3 birlik 10 ga surib B nuqtani hosil qildik. 2 birlik chapga surib S nuqtani hosil qildik. Endi nuqtalarning koordinatasini yozib qo'yamiz. B ning koordinatasi minus 1, S nuqtaning koordinatasi minus 6 ekan. Mana bu topshiriq ham bajarildi. Sizlarga tushunarli bo'ldimi? Koordinata to'g'ri chiziqni chizishga ulgurdingizmi? Undagi nuqtalarni ham belgilashgacha. Agar siz bu masalani yaxshi tushunib olgan bo'lsangiz, keyingi topshiriqqa o'tishimiz mumkin. 703-masala. Koordinata to'g'ri chizig'ida 3, minus 2, minus 5, 1 va minus 6 sonlariga mos keluvchi nuqtalarni A, B, C, D va E harflari bilan belgilang. Biz mana tayyorlab oldik koordinatalar to'g'ri chizig'ini. Siz ham darhol chizing, to'g'ri chiziq chizing, yo'nalish kirgazing, birlik kesmalarga ajrating va 0 nuqtani belgilab, undan o'ng tomonga musbat sonlarni joylang. 1, 2, 3, 4 va hokazo chap tomonga manfiy butun sonlarni joylab oling. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 va hokazo. Mana shu ko'rinishda joylab, koordinatalar to'g'ri chizig'ini hosil qilib olamiz. Endi esa berilgan nuqtalarni belgilashni boshlaymiz. Demak, birinchi 3 nuqta, unga birinchi harf A. Demak, A nuqtani 3 soniga moslab qo'yib oldik. A. Endi minus 2 soniga B harfini qo'yamiz. Ya'ni B nuqta minus 2 ga. Mana bu yerda minus 2 turibdi. Mana shu yeriga nuqtani qo'yib olamiz va bu B harfi bilan belgilandi. Keyingisi minus 5 ekan, minus 5 ga S harfi. Demak, minus 5 soniga to'g'ri keluvchi nuqtani belgilaymiz. Mana nuqta va S harfini yozib qo'yishimiz mumkin. Endi keyingi son bu 1 ekan. 1 va unga mos nuqtamiz D bo'ldi. Mana 1 soniga nuqtani qo'ydik, D harfini yozib qo'yamiz. Va nihoyat oxirgisi minus 6 ekan, minus 6 ga nuqtani qo'yamiz. Unga mos harf bu Y, demak Y harfini yozib qo'yishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, mana biz koordinata to'g'ri chizig'ida berilgan nuqtalarni belgilab oldik. Bu yerda ham koordinatalarni yozib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni A ning koordinatasi 3, B ning koordinatasi minus 2, S ning koordinatasi minus 5, D ning koordinatasi 1, Y ning koordinatasi minus 6 ekan. Xo'sh, bu topshiriq sizga tushunarli bo'ldimi? Bu dahi topshiriqlarni yechish menimcha hech qanday qiyinchilik tug'dirmasa kerak. Agar siz koordinatalar to'g'ri chizig'ini to'g'ri chizib olsangiz, xatoliklarga yo'l qo'ymasangiz, bunday topshiriqlarni bemalol bajara olasiz. Endi esa mustaqil bajarish uchun darsligingizdagi topshiriqlarni belgilab oling. Bu darslikning 131-betidagi 715-chi, 716-chi hamda 717-chi masalalar. O'ylaymanki, bu masalalarni bugungi o'rganganlaringizdan foydalanib, qiynalmasdan bajarasiz. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan xayrlashaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling.